Feruzaxonim Nurmatova. Assotsiatsiyasining faxriy a'zosi Mavluda xonim Asqarxo'jayeva. Asqarxo'jayev. Sayohatlar, avtopromotionlar, uylar sohibasi, kuchli motivator, kuchli orator, mehribon va aqlli ona. Hozirgi kundagi statuslar uchun yulduzli direktor Saodat xonim Davlatjonova. 10 milliondan ziyod insonlarni ish bilan ta'minlay olgan kuchli motivator, kuchli uddaburonligi, shirin so'zligi, mehribonligi va shu bilan birgalikda soddadil, samimiyligi bilan insonlar qalbidan joni ona qirolicha, sevimli ustoz Dilbar.